Assalomu alaykum, avtobozor obunachilari. Damas so'raganlarga xudo xolasa Namangan mashina bozoridan barcha turdagi Damas narxlarini e'tiborlaringizga havola etmoqchimiz. Hozir birinchi ko'rsatadigan mashina ham 2017-yilda ishlab chiqarilgan Damas, ko'ringlar. Hozir bichakidan hamma ma'lumotni ko'rsatishga tiramiz. Bu yerda mashinalarni sotib chiqayotgan jarayoni. Hop, salonni ko'ringlar mana. Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul xalos qiladi. Mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1.5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samiyola 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lumot rollari bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valshebi baba Panterala 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10 tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Mana chexol poli qilingan ekan-a. Yurgani qancha oldi? 159 ming yurdi. Mosta ovoz bormi yo'qmi aka? Mos karobka jim. Ovoz yo'q-a? Kirasiya bitta detalda bir qarich petni qo'ygan joyi toza. Gazi temir. Xo'p, balonlar qanaqa? Yaxshi, razmeri qanaqa? 13 mi, 12 mi? Ko'ringlar, cho'zinglar mana do'stlar, mana balonda 12 ekan. Mana polilari. Xaridorlar kelgan mashinaga. Kirasiyasi bir qarichcha petnosi bor, qo'ygan joyi toza. Mos karobka hali voy zo'r deyilyapti. Narxi necha bo'lar aka buni? 7300. 7300 kami bor kelishiladi. Bugun qanchaga bermadinglar? Qancha qo'shib berib yuborasiz? Mana, savdosi bo'lib turibdi deng, ha? 6000 ga yaqin, 7000 ga yaqin. Xo'p, qiziqqanlarga nomeringizni beraylikmi? 97. 97 kodi bilan 594. 35 94 ga telefon qilib batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Variant barter klassini qilmaysizmi? Faqat naqqa savdo qilamiz. Realni har doim telefon qilsa mashinasidagi yo'q qilamiz deyapti. Ishqi bozor aloqaga chiqa olasizlar. Do'stlar, Damas 1 kraskasi tozasidan qidirganlar bo'lsa, marhamat ko'ringlar, 2003-yilgi Damasni egalari bizga kraskasi top-toza deb ma'lumot berishyapti. Hozir buni bir chekidan ma'lumotlarini e'tiborlaringizga havola etamiz. Ko'ringlar, mana chexollarni yangi taqishibdi, polis olishibdi. Yurgan ahamiyatsiz, 2003 yilgi mashina bu. Kolonkalar qo'yilgan, keyin bor. Patologik chexollargacha bor. Aga mosta ovoz bormi? Hech qat ovoz yo'q. Toza. Hech qat ovoz yo'q, toza deyilyapti, ko'ringlar mana. Haqiqatdan yaxshi sashtanida ekan Damas bir. Mana gazlari temir, balon holatlarini ko'ryapsiz o'zingiz. Hozir buni narxini boshqasini bilamiz. Shuni stop qilib turing aka. Pauza, pauza qilib turing. Narx nechi bo'ladi aka buni? 4.5. 4.5 kami bor kelishiladi. Motor xadovoylarda ham zo'r deyapsiz. Motor xadovoy zadlimiz borib ketgan. Bugun qanchaga bermas, qancha qo'shib berib yuborasiz aka? 39 taga bermadi. 39 taga bermadingiz, kamini qo'shib yuborsa beradi, xolasi. Nomeringizni aytinglar qiziqqanlarga. 93. 93 kodi bilan 913 03 33 33. Telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalaringizdan olasizlar. Variant barter bo'lmaydimi? Variant barter bormi yo'qmi? Variant barter bo'laveradi. Variant barter bo'laveradi, telefon qilish orzun deyapti. Ishqi bozor aloqaga chiqa olasizlar. Navbatdagi Damas ko'ringlar do'stlar, 2007-yilgi Damas 2 oppog'idan. Xo'p, balon holatlari yaxshi, 12 razmerda, chexol poli uzun davrda qilingan, yurgani tablo kuygan, boshi qo'yilgan. Men aytilyapti. Zavodskoy o'zini yurgan 150 ming, lekin 700 ming tablo qo'yganmiz deyapti. Xo'p, tonirovkalar tortib qo'yganmiz. Sizlar oynalarga tonirovkalar tortib qo'yganmisizlar? Necha pul tortdinglar Damasga? Ishonmayman, 300 ming tortdim. 300 mingga bolalar tortib berdi. Qayerda? Orqa laboviyga ikkita. O'zimiz birinchi yerda. Ha. Mosta ovoz bormi? Mosta 60 bilan 130 deb chiqadi. Korobka koreyski, motor koreyski, yangi bo'lib qo'ydi, rasxati yo'q. Ha.
Moşen bir gram asıl adaları hemen cihazlar için. Proste çün meganımızda asıl ilk ve ette pitmanlar var. Bunun siktir oldu. Udarı yok leken. İyi. Poni kirası dediğimiz mi? Poni. Asıl iştirin. Asıl iştirin. Narxi necha pul? Narxi 4300 kelishdir dedim. 4300 kelishlarda. Bugun qanchaga bermadinglar? Qancha qo'shib berib yuborasizlar? 4000 ko'rdi, okay. 4000 ni ko'rdi, bermadingiz. Kamni qo'shib so'rasa berasiz. Endi oldim-oldimdan bitib qolsin borasiz. Nomeringizni ayting. 93497-0505. 93 kodi bilan 497-97 0505 94-309 35-30 telefon qilinglar, batafsil ma'lumotlarni egalarining o'zlaridan olinglar. Variant barter qilasizmi? Variant qo'yaman, variant chiqadi. Nechta pul borga bera olasiz? Beraman, 1.5-2.000 puli borga bera olaman deyapti. İminin şunaqasından sorğanlar var idi. Aka 1.5-2.000 pulum var. Variantni çıxarın deganlarga mana çorar aka. Maşinanı köringlar, maqul kelsa savdolashib olaverasizlar. Damas birlardan bo'lsin deganlarga marhamat ko'ringlar. Namangan mashina bozoridan 2002-yilgi maloshni svetdagi Damas 1. Xo'p, 12 ikkina balona. 12 diska balonda. Yurgan ahamiyatsiz 2002-yilgi Damasda yurganini aytishda kerak yo'q deb o'ylayman. Chexol polilari bor ekan. Xo'p. Kirasi qanaqa aka? Kirasi 8-bitta bor. Uetbetta bor deb aytilyapti kiraskasi. Endi 2002-yilgi mashina bu do'stlar, ko'ringlar mana. Mostovoz bormi? Xiyol. Xiyol degani sal og'riq, mana endi og'riq ovozi bor deyilyapti. 65 tali temir metal, balonni aytdi 12 taligini. Yo'q, o'qiman. Motorlar qanaqa aka? Hadovoy korobka? Zo'r. Zo'r. Xarajat yo'qmi? Yo'q. Chiqimi yo'q. Narxi necha pul aka buni? 40 million kam bor. 40 million kami bor kelishlar. Rasali vohalilar so'ragan narxdan bo'ldi. Ular so'mga savdo qiladi. Mana 40 million so'm kelishamiz deyapti. Aka bugun qanchaga bermasiz? Qancha qo'ysa berib yuborasiz? Kelishamiz, so'raymiz. Telefon qilsa mashinasi dagor qilinadi. Nomeringizni aytinglar ishki bozoriga. 90li. 90 kodi bilan 797 45 45'ye telefon qilinglar, batafsil ma'lumotlarni egalarining o'zlaridan olinglar. Variant batareya bilan bo'lmaydimi? Bo'ladi. Nechta pul bor deb berasiz? Kelishamiz. Telefon qilsa mashinasi dagor qilinadi. Damas ishki bozoriga 2011-yilgi Damas ko'ringlar, Namangan mashina bozoridan ko'rsatyapman. Kraskasini so'ragandim, oldi kapalagida, orqada ozgina joyida bor deb aytib o'tilyapti. Hozir bir qator aniqlik kiritamiz. Baloningiz 12mi? Ha. 12 Shiroki, yaxshi. Chexol polik o'zining davrida qilingan 640 ming yurgan ekan mashina. Ko'rishlaringiz mumkin. Mosta ovoz bormi? Yo'q, zadni mos korobka jim. Ovozi yo'q deyapti, motorlar rasul yo'q deyapti. Ko'ringlar, mana gazlari 65 talik. Follow. Hop. Texnik holatini yaxshi deyapsiz aka buni. Kiraska shu kapalakda orqada yana qayerda edi? Mana bu rextovka bor mana. Rextovka krilasida. Narxi necha pul aka buni? 5600. Kami bor kelishiladi. 2011 5600 kami bor deyapti. Buni qanchaga bermasiz bugun aka? Telefon qilsang kelishamiz deng ya. Nomeringizni aytinglaymi? 99 kod bilan 787 62 72 00 ekan do'stlar. Ishqibozlar aloqaga chiqarasizlar. Variant barter qilasizmi qilmaysizmi? Barter qilasiz, variant yo'q. Barteri bor, varianti yo'q ekan. Namangandan navbatdagi Damas ko'ringlar, Maloshni svetdagi 2008-yilgi Damas 2. Yo'q, hamma ma'lumotini yozib qo'yishibdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana 2008-yil, kraska ratno, yurgani 114 ming, nomerlari mana shu. Hozir buni narxini bilamiz, texnik holatini bilamiz, aloqaga chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. Aka, kraska ratno deyapsiz. Petnosi bor ekan. Hop, 114 ming yurgan. Mosta ovoz bormi yo'qmi? Mosta ovoz yo'q deyapti. Ko'ringlar, o'z metani
Ağası. Kirasi pet mi var ya? Narxi necha pul aka buni? 6000 dan kelishamiz. 6000 kami bor. Variant batareya bilan bo'lmaydimi? Yo'q. Uyni qancha bermadingiz? Bermadingiz. Bozor izasi. Nomeringiz mana shu? Nomeri mana shu, aloqa ish ko'rasizlar. Damas'ın yangisidan bo'lsa chiqaring deganlarga mana yangisi bo'lsa 22-yilgi Damas salondan to'g'ri bozorga chiqqan, ichinaqa nima deydi, o'zgartirish kiritilmagan. Hamma radnoy zavodskiy holatda turibdi mashina. Ko'ringlar mana chexol ko'ringlar yo'q, yurgani mana 503 km. Xo'p, aytib o'tilgandek, mashina hech narsa qilinmagan. Videoda ko'pam cho'zmayman, hozir buni narxi bilan egasi nomerini aytaman. Qiziqqanlar aloqaga chiqib batafsil ma'lumotini olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir men yangi qatordaman. Bu yerda fonda faqat 22lar turadi. Xo'p, ko'ringlar mana orqadan ko'rinishini. Hozir bu narxini bilamiz. I nomerlarni beraman, aloqa qilib ko'rasizlar. Aka, narxi necha pul buni? 8,5 ming kami bor, kelishamiz deyapti. Demak, kelishlar albatta bu sotilish bahosi emas. Telefon raqamingizni aytasizmi? Telefon qila olasizlar qiziqqanlar. Bugun qancha bermaysiz? Barter yo'q, bugun savdosi necha pulgacha bo'ldi? Necha pulga bermaysiz? Necha pulga qo'ssa berib yuborasiz? 8100 naqdga bermaysiz. Kamini qo'shib ko'rganingizga berasiz. Shunaqami? Bozoringiz yersin. Ishq bozori telefon qila olasizlar.